Eğer siz Uzbekistan'a arzon ve ishonchli yetib kelishni xohlasangiz, sizlarga UzAvtotrans o'z xizmatlarini taklif qiladi. Xizmatlar Moskva, Toshkent va Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi. Hamda 100% ishonchli. Ekraningizdagi telefon raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Salom do'stlar, bilib qo'ygan yaxshi kanalga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Do'stlar, hammalarda bo'lgan bo'lsa kerak, bu narsa ko'proq musofirlarda bo'ladi. Osh qilaman deb magazinga borib, guruch sotib olib, uyga borib do'stlar bilan, yaqinlari bilan osh qilib, maza qilib yeyishadi. Agar men sizlarga hozir o'sha magazindan sotib olingan guruch, ya'ni osh qilib yegan guruchlar plastik yoki selofandan tayyorlangan desam, nima qilasizlar? Bugun aynan mana shu magazinda sotiladigan guruchlar haqida men sizlarga 3ta video ko'rsataman. Bu videolarni ko'rib sizlarning og'zingizlar ochilib qoladi. Qanunda ketdik. Demak, videoni ko'ramiz. Bu videoni ko'rib sizlar hayron qolasizlar, hayratda qolasizlar. Ko'rib turganingizdek, qandaydir oq narsani selofanga o'xshagan, hatto falgaga o'xshagan narsani apparatga solyapti. Keyin nima bo'lishini hozir ko'rasizlar. Sekin, beg'am selofanni solib, ko'rib turganingizdek, selofan xullas obrabotka bo'lib, qandaydir haliga kuygan plastikka o'xshab qolgan mana, xullas jitki bo'lib qolgan. O'sha jitki narsani yana boshqa joyga solyapti hozir, ko'rib turibsizlar. Sekin ishlanyapti o'sha narsa. Mana uzun bo'lib cho'zilibdi. Endi qaranglar nima bo'lyapti. O'sha plastikka o'xshagan, selofanga o'xshagan narsa guruch bo'lib chiqdi apparatdan. Mana shuni magazinda sotishadi. Padaringa la'nat. Yo'q o'zimdan. Mana ko'rdinglar, apparatga o'sha plyonkanimi, bilmadim, selofanni soldi, obrabotka bo'lib ishlanib oxiri guruch bo'lib chiqdi. Albatta, meni bu ko'rsatgan videoyim isbot uchun juda ozlik qiladi. Shuning uchun men sizlarga hozir yana 2ta video ko'rsataman. Shu videoni haqiqatda isbotlash uchun. Keyingi videoga o'tamiz bo'lmasam. Ko'rib turganingizdek, gazda guruch tus olib qoshiqni qizdiryapti. Yaxshilab eshitinglar, nima deyapti? Разогревается, пока ещё ничего не происходит. Рис меняется, он побелел. Rangi o'zgardi, deyapti. O'xshaydi guruchga. Прозрачный, то сейчас он идеально белого цвета. Вот сейчас я двигаю ложкой, и он уже не двигается. Он guruch qoshiqqa yopishib qoldi, deyapti hozir bu ayol. Mana ko'rib turganingizdek, xuddi selofanni yoqsangiz, selofanni yoqsangiz ham xuddi shunaqa yonadi. Guruch yoki plastmassadan yoki selofandan buni farqi yo'q. O'sha narsalardan tayyorlangan. Bu ayol magazindan sotib olgan guruchni, oddiy magazindan sotib olgan va mana shunday guruchga duch kelib qolgan. Mana do'stlar, ikkinchi videoni ham ko'rdinglar. Bu ayolning aytishicha ataylab qimmat guruch olgan, shtobi soxta guruchga duch kelmas uchun. Lekin qimmat guruch ham baribir soxta chiqdi. O'sha birinchi videodagi apparat ishlab chiqargan guruch xuddi shu bo'ladi. Так вот, уже где-то на 7-й промывке воды, да, смотрите, что получается. Вот что получается. Вот просто. Это как? Рис такой бывает вообще? Он пластиковый, блядь. Без всяких подстав, без ничего. Я голодный сейчас и злой, блядь. Это что такое? Смотрите, вот рис. Вот он, рис. Вот я его взял. И вот он стал пластиковый, блядь. На вкус вообще никакого вкуса риса даже нету. Mana do'stlar, 3-chi videoni ham ko'rdik. O'sha gapirayotgan kishini aytishicha, kishi och bo'lgan, magazinga kirib guruch sotib olib, uyiga kirib 7 marta yuvgandan so'ng guruchni. Mana shunday guruch kashaga o'xshab qolgan. Ya'ni bu guruch haqiqiy emas, prosto soxta. Men bu videolarni ko'rib bo'lib, to'g'risi o'ylanib qoldim. Shunchadan beri magazindan sotib olib, shu guruchlarda ovqat qilingan ovqatlar prosto bilmadim, selofandan qilingan ekan. O'ylab ko'ring. Bu sog'liqqa albatta juda ziyon. Magazindan yaxshi guruchlar olmagan yaxshi, chunki umuman ishonch qolmayapti hozirgi mahsulotlarga. Yaxshisi istab topib devzira guruch sotib olgan yaxshi. Qimmat bo'lsa ham, zato sog'liqqa ziyoni yo'q. Ikkinchidan, devzirada osh juda shirin bo'ladi va maza qilib yeysiz haqiqiy o'zbekcha oshni. Do'stlar, sizlarga ham maslahatim, magazindan umuman guruch sotib olmanglar. Qanaqa qimmat bo'ladimi, arzon bo'ladimi, buni farqi yo'q. U guruch nimadan tayyorlanganini hech kim bilmaydi.
edi. Shuning uchun yaxshisi boshqacha o'z haqiqiy o'zbekcha guruchlarni qidirib, topib, osh qilib yegan yaxshi. Sizlarda savol tug'ilishi mumkin, bunday guruchlarni kim chiqaryapti deb. Endi kim chiqarishi mumkin? Albatta Xitoy. Guruchku mayli do'stlar, lekin xitoyliklar hatto tuxumni ham soxtalarini chiqarib sotishyapti, go'shtlarni soxtasini chiqarishyapti. Shuning uchun do'stlar ehtiyot bo'linglar. Do'stlar, albatta o'zingizni fikringizni siz ham izohlarda qoldiring. Bu haqida siz nima deb o'ylaysiz? Menga to'g'risi odamlarning fikri qiziq. Shuning uchun bemalol o'zingizning fikringizni va nima deb o'ylaysiz bu haqida? Bemalol yozib qoldiring kommentariyaga. Do'stlar, guruch bunday qilib chiqarilayotganini bilmagan bo'lsangiz, videoga like bosing va kanalimizga qo'shiling va mening barcha tarmoqlarimga obuna bo'lishni ham unutmang. Tarmoqlarim videoning ostida bo'ladi. Men esa xayrlashib qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr.